Podmoskovskiy shahrida bir ayol tez ovqatlanishni tatib ko'rishga keldi. Uning iltimosiga binoan ular undan maska kiyishni so'rashdi. Aks holda ularga xizmat qilishmaydi. Ammo u biron bir maska ko'rsatmadi, lekin keyin u sumkasidan qo'shimcha antiqa maskani oldi. Keyin siz nima bo'lganini o'zingiz ham ko'rasiz. Yekaterinburg Chelyabinsk trassasida 20 ga yaqin avtomobil ishtirokida katta avariya sodir bo'ldi. Yaxshiyamki qurbonlar bo'lmagan. Yo'lda katta tirbandlik sodir bo'lgan. Moskva markazidagi asosiy ko'chalarning birida yuk mashinasi piyodalarni urib yuborgan. Prezident farmoni: ba'zi davlatlar fuqarolari uchun viza bekor qilinadi. Prezident Shavkat Mirziyoyev O'zbekiston Respublikasida ichki va ziyorat turizmini yanada rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmonni imzoladi. 2021 yil 1 martdan boshlab O'zbekiston Respublikasi hududiga kirgan kundan e'tiboran 10 kunlik muddatga o'z yoki 3-chi mamlakatga uchish aviachiptasini taqdim qilgan Bahrayn qirolligi, Qatar davlati, Kuvayt davlati, Ummon sultonligi va Xitoy Xalq Respublikasi, shu jumladan Xitoy Xalq Respublikasining Gonkong va Makao maxsus ma'muriy hududlari fuqarolari uchun vizasiz rejim belgilanadi. Meksikada vaziyat og'ir, tibbiy jihozlar yetishmay, talonchilik va o'g'rilik avj olgan. New York Times nashrining xabar berishicha, koronavirus tufayli Meksikadagi barcha shifoxonalarda bemorlar ko'payib ketgan. Kasallar uylarida davolanishga majbur bo'lmoqda. Vaziyat juda og'ir deb baholanyapti. Ayniqsa poytaxt Meksika shahri tang ahvolda. Tez yordam mashinalari ko'p hollarda kislorod yetishmasligidan yuz bergan bemorlarga chaqirilmoqda. Tibbiy jihozlarga talab juda baland bo'lib, shu tufayli mamlakatda jinoyatchilik va bezorliklar avj olgan. Uyushgan guruhlar kislorod to'ldirilgan yuk mashinalarini olib qochish va shifoxonalardan kislorod idishlarini qurol bilan tahdid qilib o'g'irlashga urinishlar ko'paymoqda. Mamlakat bo'ylab o'tgan yanvar oyida 30 mingdan ziyod o'lim holati qayd etilgan. Ma'lumot o'rnida aytish joizki, kasallanganlar orasida prezident Andres Manuel Lopes Obrador ham bor. Meksikada jami bemorlar soni 1.9 milliondan ziyod kishini tashkil etadi. Ulardan qariyb 1.5 millioni sog'aygan. Buni majburiy mehnatga tenglashtiramiz. Abduqodir Toshqulov talaba qizlarining xorijlik mehmonlarni kutib olishga jalb qilinishi haqida. Oliy va o'rta maxsus ta'lim vaziri Abduqodir Toshqulov talaba qizlarining xorijlik mehmonlarni kutib olishga jalb qilinishi masalasiga munosabat bildirdi. Bizning vazir o'rinbosarimiz ham katta xatoga yo'l qo'ygan. Eng yomon ko'rganim shu. Xorijdagi mehmonlarni kutib olish uchun nega mening gul qizlarim gul ko'tarib chiqishi kerak? U yerga ham o'z farzandingizni qo'yib ko'ring. Bu bo'yicha alohida buyruq qilaman. Buni majburiy mehnatga tenglashtiramiz. Bu majburiy mehnatning bir ko'rinishi. Ya'ni u qizlar xohlab borayotgani yo'q. Sovuqda darsdan chiqib to'garakka borish kerak bo'lgan vaqt yoki dam olish vaqtida adras ko'ylagini kiyib gul ko'tarib borish qaysi qizga yoqadi? Bo'lmagan narsa bu. Tarjimon bo'lsa tushunaman, turizmda o'qisa tushunaman. Stadionni to'ldirish uchun ham talaba, fon uchun talaba, festival bo'lsa talaba, hamma joy huquqiy qolipga tushishi shart. Talaba o'qishi kerak. Kerak bo'lsa to'yib uxlashi kerak. Talabaning shaxsiy hayotiga aralashishga haqqimiz yo'q degan Abduqodir Toshqulov. Eslatib o'tamiz, ijtimoiy tarmoqlarda Toshkent shahar hokimi Jahongir Ortiqxo'jayevning oliy va o'rta maxsus ta'lim vaziriga poytaxtga keladigan bir qator oliy martabali mehmonlarni kutib olishda amaliy yordam berishni so'rab yo'llagan rasmiy xatining namunasi tarqaldi. Unda mehmonlarni kutib olish uchun 50 nafar talaba qizlarining ro'yxati, fotosurat va ma'lumotlarini 5 fevralgacha taqdim etish so'ralgan. Tavsiya etiladigan talaba qizlarning bo'y-basti, tashqi ko'rinishi, tarbiya va odobi, chet tillarini bilish qobiliyatiga alohida e'tibor qaratish maqsadga muvofiqligi ham
qayd etilgan edi. Keyinroq Oliy va o'rta maxsus ta'lim vaziri o'rinbosari Yusuf Absoatov nomidan Toshkentdagi oliy ta'lim muassasalari rektorlariga xorijlik mehmonlarni kutib olish va kuzatishda guldasta taqdim etishlari uchun talaba qizlar ro'yxatini 5-fevralgacha taqdim qilishni so'rab yo'llagan xati namunasi tarqalib, keng jamoatchilik muhokamasiga sabab bo'ldi. Farg'onada 16 yoshli sinfdoshlar talonchilik qilishdi. Joriy yilning 5-fevral kuni soat 13:30 da noma'lum shaxslar Spark rusumli avtomashinada Oltiariq tumani Yangi Turmush mahalla fuqarolari yig'ini hududida talonchilik sodir etishgan. Ichki ishlar vazirligi huzuridagi tergov departamenti xabariga ko'ra, ular yo'l chetida tanish qizi bilan gaplashib turgan voyaga yetmagan 17 yoshli Doniyorbekni bir necha marotaba chaqirgan. Uni zo'rlik bilan avtomashinaning oldiga olib kelib, egnida bo'lgan kamzulining chap cho'ntagidan narxi 4 100 000 so'mlik Samsung A31 rusumli telefon apparatini ochiqdan ochiq talon-taroj qilib, hodisa joyidan yashiringan. Olib borilgan tergovga qadar tekshiruv harakatlari natijasida mazkur jinoyatni voyaga yetmagan 16 yoshli Rahmatullo sinfdoshlari Husanboy, Muhammad Ali, Muhammad Sodiq, Xayrullolar bilan birga sodir etganliklari ma'lum bo'ldi. Ular Marg'ilon shahar Baraka ko'chasida yashovchi fuqaro Begzodga tegishli bo'lgan Spark rusumli avtomashinani 1 soatga 50 ming so'm evaziga ijaraga olib, hech qanday hujjatlarsiz ushbu avtomashinani boshqarishgan va fuqaro Doniyorbekka tegishli bo'lgan uyali telefon apparatini Marg'ilon shahrida yashovchi Sardorga uyali telefon apparatining hujjatlari yonib ketganligini aytib, 1.5 million so'm evaziga sotib yuborishgan. Ushbu Samsung A31 rusumli telefon apparati Sardordan ashyoviy dalil tariqasida rasmiylashtirib olingan. Mazkur holat yuzasidan voyaga yetmagan Rahmatullo, Husanboy, Muhammad Ali, Muhammad Sodiq va Xayrulloga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 166-moddasi 2-qismi V bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Shuningdek, Spark rusumli avtomashinasini hech qanday tegishli hujjatlarsiz ijaraga berish bilan shug'ullanib kelgan Marg'ilon shahrida yashovchi Begzodning xatti-harakatlariga huquqiy baho berish yuzasidan tegishli choralar ko'rilmoqda. Hozirda tergov harakatlari davom etyapti. Artyom shahrida ichkilikboz boshqa shaharga uyga borish uchun avtobusni olib qochdi. Politsiya bilan musobaqa paytida erkak bir nechta mashinani haydab yuborgan va oxir-oqibat qor uyumiga uchib ketgan, shundan so'ng u hibsga olingan. Gazimiz 3 ta O'zbekistonni boqa oladi. O'zbekiston energetika vaziri Alisher Sultonov Amerika ovoziga bergan intervyusida energetika resurslaridan oqilona va samarali foydalanish bo'yicha mulohazalari bilan o'rtoqlashdi. O'zbekiston 35 million aholi bilan ichki iste'moli 45 milliard gaz. Nima degani? O'shaning uchun ko'pchilikni bizda nima gaz yetmayapti deganiga savol, javob bizani gazimizni 3 ta O'zbekistonni boqolaydi. O'shaning uchun ham ehtiyojga energiya samaradorligiga juda ham men aytamanki, bu bizani eng asosiy shiorimiz bo'lishi kerak shu yillar davomida. Eng asosiy islohotimiz bu energiya tejamkorlik. Buni oddiy kichkina bolachadan tushuntiradigan bo'lsak, miyasiga quyadigan bo'lsak bu narsani. Tishini tozalayotganda suvni o'chirib qo'ygan. Xonadan chiqayotganda svetni o'chirib qo'ygan. Oddiy misol, oddiy. Chunki buni ichida juda ham ko'p narsa bor. Buni ichida ishlab chiqarishlarni ham energiya tejamkorligi bor. Chunki hozir bizani 90% maylim 70% ishlab chiqarishlarda energiya tejamkorligiga javob bermaydigan uskunalar o'rnatilgan. Eski. Putin dunyoni kimlar boshqarishini aytdi. Kimki jahon texnologiyalari va bilimlari musobaqasida yetakchiga aylansa, u dunyoni boshqaradi. Bu haqda Rossiya Federatsiyasi prezidenti Vladimir Putin fan va ta'lim bo'yicha kengashda aytib o'tgan. Saida Mirziyoyeva poyezd urib yuborgan va ahvoli juda og'ir bo'lgan qizni ko'rgani kasalxonaga bordi. Toshkentda yuk poyezdi 14 yoshli o'spirinni urib yuborgan edi. 2021-yil 5-fevralda qiz maktabdan temir yo'l kesishmasi orqali uyiga qaytayotgan edi. Bu uning odatiy marshruti va boshqa yuzlab maktab o'quvchilari ham shu yo'ldan qaytardi. Jarohat olgan qizning ota-onasi keyinroq Saida Mirziyoyevaga murojaat qilib, chuqur komada bo'lgan bolaning hayotini saqlab qolish uchun yordam so'rashgan.
Ma'lumotlarga ko'ra, 8-fevral kuni Saida Mirziyoyeva jarohat olgan qizning ota-onasi bilan uchrashdi va jonlantirish bo'limidagi bola hayoti uchun kurash olib borilayotgan kasalxonaga tashrif buyurdi. Shifokorlar qizni qutqarish uchun barcha choralarni ko'rmoqda, ammo uning holati o'ta og'irligicha qolyapti. Tadbirkorlarning radari aniqlagan jarimalar qanday taqsimlanadi? O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash sohasiga xususiy sektorni jalb etishga doir chora-tadbirlar to'g'risidagi qaror loyihasi muhokamaga qo'yildi. Tadbirkorlik subyektlari tomonidan avtomobil yo'llarida yo'l harakati qoidalari buzilganligini qayd etuvchi maxsus avtomatlashtirilgan foto va video qayd etish tahliliy texnik vositalarining, shuningdek og'irlik va gabarit nazorati bo'yicha statsionar shoxobchalarning texnik eksploatatsiyasi va uzluksiz ishlashini ta'minlash, shu jumladan joriy elektr energiyasi va aloqa kanallari xarajatlarini qoplash tadbirkorlik subyektlari tomonidan mustaqil ravishda amalga oshiriladi. Loyihaga ko'ra, tadbirkorlik subyektlariga tegishli maxsus avtomatlashtirilgan foto va video qayd etish dasturiy texnik vositalari hamda tegishli og'irlik va gabarit nazorati bo'yicha statsionar shoxobchalar orqali qayd etilgan yo'l harakati qoidalari buzilganligi uchun jarimalar summasi quyidagicha taqsimlanadi. Tadbirkorlik subyektlariga tegishli maxsus avtomatlashtirilgan foto va video qayd etish dasturiy texnik vositalar yordamida aniqlangan yo'l harakati qoida buzarliklaridan undirilgan jarima summasining 25% tadbirkorlik subyekti hisobiga, 25% Ichki ishlar vazirligining byudjetdan tashqari jamg'armasiga, 20% O'zbekiston Respublikasi davlat byudjetiga, 20% yo'l infratuzilmasini rivojlantirish uchun maqsadli yo'naltirilgan holda yo'l harakati qoidalari buzilishi qayd etilgan joyining mahalliy byudjetiga, 10% axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalarni rivojlantirish vazirligining xavfsiz shahar jamoat tartibiga ko'maklashish markaziga xavfsiz shahar konsepsiyasini to'laqonli joriy etish uchun maqsadli yo'naltiriladi. Bugun Trampning kelajagi hal bo'ladi. AQSh Senatidagi demokratlar va respublikachilar rahbarlari Chuck Schumer va Mitch McConnell Amerika Qo'shma Shtatlarining sobiq prezidenti Donald Trampning impeachment protsedurasi qoidalari to'g'risida kelishib oldi. Bu haqda Schumer qonun chiqaruvchi organdagi nutqi paytida aytib o'tgan. Jarayon kelishuvlarga muvofiq 9-fevral kuni ish boshlanadi. Avval AQShning sobiq rahbariga nisbatan impeachment tartibining konstitutsiyaga muvofiqligi to'g'ridan 4 soat bahs-munozaralar bo'lib o'tadi. Shumerning ta'kidlashicha, impeachment bo'yicha kelishuvga erishilgan format juda adolatli. McConnellning qo'shimcha qilishicha, reglamentga binoan qoralovchi va oqlovchi so'zga chiqish imkoniyatiga ega. Buning uchun ularga teng vaqt beriladi. Eslatib o'tamiz, sobiq prezident Donald Tramp impeachment ishi bo'yicha guvohlik bermaydi. Ma'lumot o'rnida, 6-yanvar kuni Trampning tarafdorlari mamlakat poytaxti Vashingtondagi Oval oldida namoyish uyushtirib, Kongress binosiga bostirib kirdi. Kapitoliyga hujum fonida Trampga ikkinchi impeachment e'lon qilindi. Shundan so'ng bir qator messenjerlar ham Trampning akkauntlarini blokladi. Bir oyda Markaziy Osiyodan Xitoyga 3.187 milliard kubometr gaz yetkazib berildi. 2021 yil yanvar oyida Markaziy Osiyo Xitoy gaz quvuri orqali Xitoyga 3.187 milliard kubometrdan ziyod tabiiy gaz yetkazib berildi. Kompaniya ma'lumotlariga ko'ra, o'tgan oy gaz quvuri uchun kunlik maksimal gaz ta'minoti 153 million kubometrni tashkil etgan. Xitoy Markaziy Osiyo gaz quvuri O'zbekiston va Turkmaniston chegarasidan boshlanadi. O'zbekiston va Qozog'iston hududidan o'tadi va Xitoy-Qozog'iston chegarasini Xorgos-Shinjon Uyg'ur avtonom okrugi orqali kesib o'tib, bu Xitoyda birinchi transchegaraviy gaz quvuri hisoblanadi. Ushbu quvur liniyasining umumiy uzunligi 1833 kilometrni tashkil etadi. Rejalashtirilgan gaz ta'minot quvvati yiliga 60 milliard kubometr. 2009 yil dekabr oyida foydalanishga topshirilganidan beri u 11 yildan ortiq vaqt davomida barqaror va xavfsiz ishlaydi. Kompaniya ma'lumotlariga ko'ra, ushbu gaz quvuri orqali tabiiy gaz importi mamlakatda yiliga iste'mol qilinadigan barcha gazning 15%dan ko'pini tashkil qiladi. Quvur liniyasi Xitoyning 27 viloyati, markaziy hukumat shaharlari va avtonom viloyatlari hamda Gonkongdagi 500 million kishini qamrab oladi.